Oh, voh, mana piton boshi, kallasi. U ani daladan chiqayotgan ekan, tutib oldim. Tushib qoldi maraz. O'rtoqlar, aka pitonni tutdilarmi? Piton akani tutdimi? Kommentga yozinglar. Biz o'zi kommentiga ketdi. Anu shaq yo'q bugun. Ilon, aka, ko'ngil uchun qo'rqing, axir ilon degan nomim bor. Ilon, брат, bo'ldimi, endi boshlayveraymi? Avval kelishinglar kim kimni tutdi o'zi? Ilon, dadam menga odamlar sendan qo'rqadi deb aytgandi-ku. O'zbeklar qo'rqmaydi. Akamizni eng oxirgi videosi ekan. Kunuzda yozib chiqishibdi. O'sha kundan keyin bu aka bedarak yo'qoldi. Voy! Ilon bloger bo'lishni orzu qilgandi shekilli indamayapti. Videoga olayotgan брат. Ilon aka, yana 5 minut qo'shib yuboring, pulini beraman. Birozdan so'ng ilon, mana bu odamni tutib oldim. Xu anu yerga suv quyayotgan ekan. Piton, mana kallam, birozdan keyin ichak chavog'im ham piton okaga ketyapti. Mana kallam, birozdan keyin ichak chavog'imni ham ko'rasan, maraz. Video kelishib olingan 100%.